Sen qaydasan yürekim ana? Ana. Bu günlerini senin matem küllerin dep eytişki tilim bağmaydı. Çünkü koyaş senin toy mərikendek saltanatlik uzugan bu günün üçün hasretini nuru bilen tasalligi qoşup zeminge çaşmakta. Ana, bu günlerini senin nazar çırıqın dep eytişki tilim bağmaydı. Çünkü ay talay insanlığa nisip olmaydıgan bu toyundek günün üçün hasret bilen tağ keynigi yoşurunmakta. Ana, bahar gülleridek xushbo'y hidingni chechib uzigan bu kuningda tenimsiz o'qilgan Qur'onga qo'shilib yangragan qushlarning xandonidan ularning jannatdagi sen uchun qilayotgan madhiyalarni anglayotgandek bo'ldik ana. Mehrlik zemin, sen qo'yniga olgan bu ana talay analarga o'xshash ulug' ana. Onun muhabbeti quyosh nuridan mı sehi, onun bağrı bahardan mı illiq, onun kalbi tabiatdan mı güzel, onun mehri deniz okyandan mı çoğunqur. Kainatning quyoshi var edi, tabiatning bahari var edi. Altın üzükning yoqut ko'zidek, chimanlarning ichidagi nozik chimandek bizning ajoyib bir onamiz bor edi. U boyada barakat bor edi. U boyada ittifoqlik bor edi. U boyada biz hammamiz bor edik. Ana, bizni tashlab qayerlarga ketding? Yuragim ana, bizning yana nurg'un armonlarimiz bor edi. Ana, sana deydigan talay yürek sözlerimiz var idi. Ana, biz seni məngü öyümüzün törüdü olturdu deptimiz. Akıl dana sözlerini davamlık anlaymayız dep oylaptimiz. Ana, acep mi kemekil kemmez? Ana, senin tatkan capan müşakkatların aldı da. Seni çekimizge gül kılıp kısıvasak az idi. Keç gündüz putqonunu tutup kütsek mi azlık kılar idi ana. Ana, sen neymi degen kaysar ayalsan? Muhabbet üçün, aile üçün, farzandlaring üçün o'tqimi, suvimi qo'rqmay kiradigan qaysarligingni qandaqmi unutmaymiz ana? Muqaddas nikah üçün aziz vataningni, mehribon ota-onang, qavmi qarindoshlaringni tashlab, musofir cho'lida oz qiynaldingmi? Sening shu davrlarda chekkan azob oqibatlaringni o'ylasam, o'tga tushgan qildek azobli to'lg'unaman ana. Marhum mo'minimiz bizni tashlab ketishga qandoq chidading? Podshoh bo'lsangmi kishining yurti degan hamon yoqi yurt. Bir chog'larda yurtim qenikin, ota-onam qenikin debmi qolasan? Chiroyli kiyinib chiqib, yugurib kiradigan tuqqanlaringning uyi yo'q. Deb qancha yilinsimu, bolallarimni yetim qilmayman. Qiynalsam-mı, jafo cheksam-mı, bolalarim uchun chidayman. Bolalarim uchun hammaga chidayman. Nima degan pidokor ayolsan ana? Ana shundoq talay odamlar berolmaydigan qurbonliklarni berib, muhabbatga chin aqidangni yuragingga tengib, 4 farzanding bilan marhum dadamga agishib, bu yurtga ko'chib chiqdim. Balalik chog'larim helimi ko'z oldimda. Sening kech gündüz tinmay ishlashlaring,
qancha charchsangmi, qancha ishlasangmi, chiroyingdan kulkangni neri qilmaydi. Marhum dadamni xush chiroy bilan qarshilatdim. Gohi-gohida jimib qolardim. Yiroqlarga qarab, cho'nqur o'yga patatdim. Hozir o'ylasam, shu chaqlarda yurtingni qiyg'itib o'ynagan etiz qirlarni, ota-onangni, do'st yoronlaringni seg'inib, pag'an chekayotgan damlaring kan ona. Ana, sen biz uchun talay badallarni to'lading. Arqa-arqadan tug'ilgan bolalaringning til bilan tasvirligisiz jafolarini bir o'zing yolg'iz tatding. Kunduzlari tugamas oila ishlari bilan mashg'ul bo'lardim. Kechalari uyg'onib qarasam, yo'tingda bola tavratgash, partuq tikib o'ltirardi. Shu chog'larda bu opam uxlamamdig'andu deb o'ylab qolardim. Yana ertaganda hammadan sahar turib, bir kunlik xizmatingni ajoyib ruhliq kayfiyatda boshlaydim. Bizni barakatlik dasturxoning atrofiga yig'atdim. Ana, qudratlik Alloh sana bu musofirlikni, jafo mushaqqatni bergan bilan yana 10 farzandni sana mukofot sifatida ato qilgan edi. 10 farzand go'yo yurak yepig'i o'tkazilgan 10 tal marjondek bo'yninga esiqliq edi. 10 tal barmoqingdek yurakingga tutash edi. Ular ko'z chanoqlaringdagi mehr buluqingda qong'ichi uzib, bag'ringda mehr muhabbatga to'yinib cho'ng bo'ldi. Shuningmi, bugungi kunda hammaga muhabbatlik, xayri saxovatlik yigitlardan bo'lib chiqdi. Chunki ular sening mehring yurakingdan udim og'an ana. Bolalik chog'larimdagi xotiralar shunchalik aniq esimda. Qaysidir inalarim jafo saqanda, rahmatlik dadam dadalarga xos keskin talabchanligi bilan uni qattiq adaplamoqchi bo'ladi. Lekin tadbirlik onam chiroyli tarbiya berib, o'ngshib oladiganligini aytib dadamga yelinib uni bag'riga bosadi. Keyin hammamiz ota-ona bo'ldik. O'ylasam, onam haqiqatanmi tasvirligisiz aqlli ayolgan. Navoda shu chaqlarda emdilik xarakter ham g'ururi yetilayotgan ashu inilarim tayoq tanqid ostida tushkunlashib yomon yo'llarda qolgan bo'lsa, qandoqmi qilar edik? Yanala aqlli onamiz mehr muhabbatning hammadan yuqori turadiganligini, har qandoq narsani o'zgartib talaydiganligini shu chog'larda tushungan ekan. Undaq misollar talay. Ana, meningcha bundaq onalarni tadqiq qilish, ularning farzand tarbiyalash usullaridan ulgi elish kerak deb o'ylayman. To'g'ri, jafoliq kunlarni yetkichi tatdiq. Qo'sh so'rigan o'kizdek bu jafolarni yetib oshqicha tatqini yanada onam. Dadam haqiqatanmi talaylik odamkan. Allah uningga iymon, e'tiqod, sabr, toqatlik, g'ayrat, jasoratlik, tadbirkor, aqlli bir ayolni halol jup qilib bergan ekan. Albatta, bu hamma erkak zotiga nisb bo'laveradigan baxt emas. Biz farzandlar texmi talaylikkanmiz. Sharofatxon hojimdek o'z ustida mehr muhabbati to'lib toshgan, ikki qo'lida mehnat ajri bor, tirishchan, chidamliq, po'latdek irodalik bir onadan bizni operidi qilgan Allohga har vaqt hamdu sanolar aytamiz.
ajoyib mehmondo'st, hamdostxonlik, ko'ngli daryodek keng onamiz bizni umid ham ishonch bilan qatorga qo'shdi. Zimiston qishning kaynidan bosh bahorning keladiganligi, jafoning kayniga baxtning yoshiringanligi, sabr toqatning kuch qudratini his qildirib cho'ng qildi. Muqaddas Qur'oni Karimda mundoq bir xosiyatli qurba. İnsan qilgan ishining natijasini ko'rguchidir. Haqiqatanmi onamiz qilgan ishlarining natijasini ko'rdi. Yaxshi amallarni, yaxshi ishlarni qilishga buyurgan farzandlar onaga himmat ko'rsatdi. Ana, seni qanchalik sevginayotganligimni til bilan tasvirlab berolmayman. Onaning qudratini, mehr muhabbatining qimmati butun vujudimga singdirib atgan. Menga onamga xizmat qilish fursati yaratib bergan Allohga ming martaba rahmat aytaman. Ana, sening yildan yilga yashinib kelayotganligingni ko'rib tursaqmi? Hammamizga mehmon ekanligingni bilib tursaqmi? Sening bizga qiymayotgan ko'zlaring kundan kunga nursizlanayotganligini ko'rib tursaqmi? Yeningda ko'p bo'lamdiq. İşlayman deb yuribdik. Bu ishning tugamaydiganligini, sening tugab ketadiganligingni bilmabdik. Ana, ajab aqlsizkanmiz. Nimishqimi uyimizga opirib, to'rimizda ko'prak o'ltirg'izib ololmagandimiz. Bag'rimizni yiqib, yedinga qiynab ololmagandimiz. Tarbiya nasihatlaringni ko'prak anglab ololmagandimiz. Ah, ana, to'g'lisak ovozimizni anglayolmaysan. Öksüp yig'lasak ko'z yoshlarimizni surtib qo'yolmaysan. Dilimiz azor yesa, silab tasallimi berolmasdan ah, kammaski ketgan ana, boshqasiga don bergan kaptardek gelingdekini sug'urib og'zingda bizga non berib cho'ng qilgan eding. Ajaba esal dasturxonlarda o'ltirib nozi ne'matlar yeyotganda sana sevginib baxmagan, sana nesibi ep baxmagan kunlarim uchun qancha pushaymon qilsammi o'rniga kelmaydi. Ana, bizni boqaman deb yoshlik go'zalliklaringda rangarang kiyinmagan, zibu zinnat esib boqmag'aning uchun kunda sana zar libos kiydirishga, la'li yoqutlarni qo'llaring emas, oppoq sajdlaringga zinnat qilib esishga imkoniyatim bor turibmi, qilmag'anim uchun qancha ursammi kechikibdiman ana. Sana har kuni zamzam qo'yib berishga qodir edim. Acaba yanında o'ltirib bir piyola choy qo'yib berib qancha mungdish o'ltirsammi pul yig'aman deb yuribdiman. Lekin seningdan ortiq boylikning mangu bo'lmaydiganligini bilmabdiman. O'ynab kulaman deb yuribdiman. Sening hidingni purab yomurliq so'zlarimdan anglab o'ltirgan daqiqalarning men uchun eng baxtli o'yin ekanligini bilmabdiman. Bolalarım bilan deb yuribdiman. Menmi opamning bolasigu. Menmi bolalarimga chidamagandek umumanga chidamaydi. Opam mehmongu, bolalarim bog'u deb opam yeniga kunda bormabdiman. Qo'lini tutib bağrımga mahkam yaxmabdiman. Ah ana,
Men kechikibdiman. Nodon ekanman. Aqlsiz ekanman. Qancha yig'lasammi, anglig'inim aks sada. Ana deb qancha chaqirsammi, anglang'ini hasratlik sada. Yerlik beshiga chiqib, o'zimni esib, qabrini quchoqlab yig'lasammi, opamdan keladigan tasalli yo'q. Ana, hayot chig'ingda ko'p nasihatlaringga quloq solmagan ekanman. Do'st dushmanni ayirib bersangmi, ko'ngil bermabdiman. Donoligingni bilib tursammi, nodonlik qilibdiman. Bu dünya bir qonalg'u. Biz hammamiz bu qonalg'udagi bir mehmonmiz. Hammamiz Allohning dargohiga qaytquchilarmiz. Qilgan ishlarimizdan hisob berguchilarmiz. Ana, Allah seni o'z dargohiga ep ketdi. Farzandlaring hasrat o'tida puchilandi. Muhtoj dillar bir saxovatchisidan ayrıldı. Bu mertebelik inoq oila qobil yo'lboshchisidan, dono maslahatchisidan ayrıldı. Hech qachon uyning to'ridan izini yo'qotmagan zokirmo eng zo'r tasallilaridan mahrum bo'ldi. Tug'ilib o'sgan yegona qoynuqmu bir yurt so'yar barakatli qizidan mangulik ayrıldı. Qeyrindosh o'tida puchilanayotgan bu tog'imi eng oxirgi bir yurak parasidan ayrıldı. Oddiy ham go'zal vatan begi qoynuq. Bu yerda onamning yoshlik izlari ko'milgan. U mangan chig'ir yo'llar asfalt yo'lga aylangan. U ishgan buloq suyi daryo suyiga qo'shilgan. U o'ynagan kulgan yigit qizlar yer qo'yniga sinib ketgan. Ana, sening eng muqaddas vasiyating bo'lgan inoq ittifoq o'tinglar degan so'zingni yurakimizda saqlaymiz. Birliklik, ittifoqlik bilan ruhingni xush qilishga har vaqt tayyormiz. Aqlliq ana. Vidolish damlarida aytgan Murat chidamaydi. Hammanglarmi chidamaysizlar. Lekin Murat texmi chidamaydi degan so'zlaring yurakimni azmakda ana. Sana hargizmi chidamadim. Sakratimi meni kutib to'xtagan tiniqlaring tinig'imda. Alvida ana. Hammamizni atrofingga yig'ib, xosiyatlik duolaring, inoqlik vasiyatlaringni yurakimizga ko'chirib bo'lib ketdi. Mehribon Allah. Sen hammaga qodirsan, qudratliksan. Mehribon apuchansan. So'yimlik onamga rahmat qilg'aysan. Mag'firat ishkini oshqin. Jannat bilan xabar ber. Farishtalarni hamroh qilgin. Iymonini komil qilgin. Rahmating bilan uningga jannatdan o'rin bergin. Farzandlarini, mu'min musulmonlarni aman qilgin. Amin. Qizil guldan chekimizdan to'zib ketdim. Bir bulbuldan beg'imizdan uchib ketdim. Yurtimizning chirig'idan tuyuqsizli o'chib qolding. Farzandlaring yuragiga hijron devi selib ketdim. Farzandlarga kim tasalli berar endi? Kim seningdek dono so'zlar qilar endi?
kim seningdek başkaların bağrığı besip, dost düşmanning tillaridan tosar emdi. Farzandimda zor o'tgan ona, tanholiging sana yor yo'lar. Farzandimda zor o'tgan ona, tanholiging sana yor yo'lar. Şamallarga dökken derdini hiç kim bilmez üzümdün büler. Ana mihriban ana, ana kadirdan ana, ana mihriban ana, ana periştem ana. Kirpik kalkmay kançılap tünde, tünni künge yaş aksa, yüreğinden kan aktı ana. Gözlerimden tamca yaş aksa, yüreğinden kan aktı ana. Güzel alemnin hoyaşısan mihriban ana. Muhabbetlik güzel alemnin hoyaşısan mihriban ana. Mihrin goya denizden çeksiz, periştem sen mihriban ana. Mihrin goya denizden çeksiz, periştem sen mihriban ana. Ana mihriban ana, ana kadirdan ana, ana mihriban
ana ana periştem ana ana kadirdan